Shagird nima qilyapti shuni endi? Nabjon nima qilyapti, uka? Agar bunday qilsa, stol o'zgarishi Ha. o'zgarmayapti. Menda o'zgaradi, qarab. Ne? Bismillah. O'zgarmadi-yu. Ya biz siznikida o'zgarmay ekan, tepa ekan telefoningiz. Menikida o'zgaryapti. Kameraga kirib olay. Qarang. Ketdi. Do'stlar, bu hazil bilan olingan video edi. Endi серьезный sini ko'ramiz. Okay, let's go. Fuck it. About to get your waist bit and maybe kick the bucket. I'm not really the one that you should fuck with. Fuck it. About to get your waist bit and maybe kick the bucket. I'm not really the one that you should fuck with. Fuck it. About to get your waist bit and maybe kick the bucket. I'm not really the Do'stlar, video qalay chiqibdi? Yoqdimi? Hamma yoqqan bo'lsa, bitta поддержка qilib, bizni qo'llab-quvvatlab olasizlar.